Assalomu alaykum aka ukalarim, tanijonlaringiz sog'mi, charchamay yuribsizlarmi? Alabaylarni zo'rlaridan chiqaring degan aka ukalarimiz uchun marhamat. Alabaylarni zo'rlaridan, pitbullardan bor va kangallardan ham videolarini tayyorladik. Bir ukamizdan Telegramdan kelib tushgan. Marhamat tomoshaga. Agar qiziqqanlar bo'lsa, marhamat Moskva nomer bilan qo'yilgan. O'shanga Telegram ham bor, WhatsApp ham bor. Bemalol chiqib ma'lumotlarini to'liqroq olishlaringiz mumkin. Aka bu tomoshaga deb qo'ydilar. Bosib, like bosib, qo'llab-quvvatlab o'tiringlar. Marhamat, mana ko'rayotganlaringizda zo'rlaridan faqat. Bosamiz akalar, faqat gazga, like'iga.